Hurmatli yo'lovchilar, yo'l harakati qoidalariga ko'ra velosiped haydayotgan shaxslar velosiped yo'lkasidan harakatlanishi kerak. Agar velosiped yo'lkalari bo'lmagan taqdirda yo'lning chetki o'ng bo'lagida imkon boricha yo'lning o'ng tomonidan bir qator bo'lib harakatlanishi lozim. Velosiped haydovchisi sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementli parchalari bo'lgan ustki kiyimda harakatlanishi shart. Velosiped boshqarayotganda quyidagilar taqiqlanishini eslatib o'tamiz. Velosiped boshqarayotganda rulni ushlamasdan yoki bir qo'lda boshqarish, velosiped yo'lkasi bo'lgan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanish, yo'lning qatnov qismidan, shu jumladan piyodalar o'tish joyidan velosipedlarni boshqarib kesib o'tishi mumkin emas. Velosiped yo'lkasi va piyodalar yo'lkasi o'zaro kesishgan holatlarda velosipedchi piyodalarga yo'l berishi kerak. Nur qaytaruvchi jiletlarni kiygan holda harakatlanishingiz kerak. Mancha yo'l ishi o'ng tomonida. O'ng tomonida. Sog'lik salomatlik tilayman. Yo'lning qatnov qismidan, o'ng tarafidan velosipeddan tushib, yetaklab. Velosipeddan tushib, yetaklab o'tishingiz kerak, to'g'rimi? Hurmatli yo'lovchilar, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingiz va o'zgalarni hurmat qiling.